Mana arzonroqni beraman narxini deyapti. Olidagi odam qo'ng'iroq qilsin iltimos deyapti. 2014-yilda ishlab chiqargan. Bu nomi E1mi endi shunda? Changang so'ragan akalarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, best trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One Red Genshin, Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kg yoki 7-10 kg semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shaharlarga через pochta bemalol. Videoning ostidagi nomerlarga telefon qilib, ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Xo'p, yana bitta 14 bor, lekin bortlisi. Bu ham dubl kabinali akalar. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Libero degani ekan mana. Ko'ringlar, akalar sotiladigan. Xo'p, azobunachilar, 2005-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Libero degani va bu aka. Hozir prostata kasalligi halovatingizni yo'qotdimi? Yangilik bormi deb sizni savollarga ko'p tashlashyaptim. Shirin hayot uchun bola kulgusi yetishmayaptimi? Turli xildagi davolanishlar, tabiblarga borishdan charchadingizmi? Turli xil dori vositalari samara bermayaptimi? Prostamix mahsuloti hayotingizni umuman o'zgartirib yuboradi. Mana arzonroq qilib beraman narxini deyapti. Olidagi odam qo'ng'iroq qilsin iltimos deyapti. O'tgan safargidan ham arzon qilib beraman. Mana bu mashina sotilib ketdi hozir. Shunga ilhomlanib bundan ham arzon qilib beraman deyapti. Xo'p, 2017-yilda ishlab chiqarilgan Changang so'raganlarimiz benzinda tayyor tentlari bilan qo'sh balon akalar yukni 2.5 3 tonna yukni bosib yuborasizlar. Oldiring so'ra bu. Oldiring so'r. Tiptronik? Elektronik. Elektronik, ha, roli. Mana. ABS tormozlari bor, ha? ABS tormozlari bor. Yurgani qancha buni? Yurgani 206.000. 206.000? Ha. Mana ramasini ham ko'ringlar, baquvvat. Bor. Katta odam ekansiz, o'qiganingizni qarang. Nima bo'ldi hoji aka? Bug'ilib qoldi. Ha, ketdi. Prosta hoji bo'lan edi bittasi. Menda ham bosh shunaqa azarroqdi. Yetalaver. Ye? Ana bo'lmasa. Ko'ringlar. Xo'p, uzunligi qancha buni? 3.5 metr bortda. Bort uzunligi 3.5 metr. Balandligichi? Balandligi 2 metr bormi? 2 metr bor. 2 metr oldida. Xo'p, ramalari, hamma zadimoslari yaxshi, ha? Zadimos kalapkalar zo'r. Xo'p, nechi pul narxi? Ha, 9.5 ming. 9.5 ming faqat benzinda. Nechta rasot qiladi? 7ta 8ta. 7ta 8ta rasot qiladigan. Yangi motor qo'yib qo'yilgan. Qanaqa motor u? O'zini motor. O'zini 99 talikdan, ha? 99 talikdan yangi. Bo'ldi. Qanchaga berib yuboramiz? Bo'ladi qorroq beting. 8.5 ming yo'lmay qildik. Bermadingizmi? Berasmi endi shunga? Variantga so'rayapti. Variantga. Telefon qilsin, kelishasiz. Bo'ldi. Telefon nomer? 94. 94lik. 3.0. 3.0. 90.15. 90.15 raqamlariga chiqarasizlar. Benzindagilar bemalol o'zim motoriga metan qo'ysangiz bo'ladi. Xullas, dokument tamoman yo'q. To'g'rimi aka? Qayerda mashinasi? Yangiqo'rg'onda. Yangiqo'rg'onda mashinasi aka. Mashinada. Bo'lardi. Oldir resor bo'lgandan keyin 2 tonnadan ortiq yuk ko'taratdi. Mana. Qizib ketmayman aka? Yo'q, yo'q. Qizmaydi, ha? O'zim internetlar bor, sovutib turaveradi. Bo'ldi. 2014-yilda ishlab chiqargan. Bu nomi E1mi endi shunda? Nomer 1. Nomer 1, bo'ldi. Nomer 1 ekan akalar. Xo'p, uzunligi nechi? 70mi? 295. 295mi? Aytdim, uzun ekan bu. Elektriski ekan-da oynaklari ham. Konditsioneri? Super. Faqat konditsioneri yo'q ekan. O'zi derazalar ochib yuborsa konditsioner. Motor qanaqa buni aka? Motor 88 talik o'ziniki. 88 talik akalar. Mana. Balonlar yaxshi ekan, ha? Balonlar yangi. Yangi bosganmisiz? Temir metan. Resor qo'shtirmayapsiz, o'ziniki ekan, ha? Rabochiy akalar. Endi mana shu holatda akam kraska qilmayapti. Prosta shunday ishlatgan holatda olib chiqdi. Mana. Nechta nolar? 1 tonna, 1.5 tonna? 1 tonna 650 kruzapa. Seriozni? Mana akalar. Qancha narx aka? Narxi 8200. 8200 dollar. Kami bor. Bozor nechi pul qildi? Bozor qilishyapti. So'rayapti, ha? Lekin tushib berasiz. Ha, tushib beraman. 8200? Kami bor. Kami bor. Qanchadan chiqsin? Nechi puldan chiqib kelsin? Kelaveradi. Kelaversin-da nechi pul bo'lsa? Bo'ldi. Nechi pul pullaring bo'lsa chiqib kelaverasizlar akalar. Oxir ish qilib kelishib qolasizlar, ha? Telefon nomer. Telefon nomer 95lik. 95lik. 730 76 00 raqamiga chiqaverasizlar. Faqat konditsioner yo'q, qolgan joylari yaxshi. Mana.
Minar mollar bo'lsa. Ha, bering voy, buyurib oling endi. Maza qilish minishib ketsin o'shaqa. Hurmatli obunachilar, albatta Qo'qon mashinalar bozoriga yetib keldik. Gurzoy texnikalardan ko'rsatishni boshlaymiz. Bitta-bitta layk bosib kanalga obuna bo'lib ketamiz. Changang so'ragan akalarimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan dubl kabinali changang tayyor tentlari bilan. O'rtalar endi balonlari. Kraska qanaqa aka? Asvijit bo'lgan, polilar bor, chixol, rabochi. Barigacha bor akalar. 5 konditsioner, 69 talik motor. Ikkita nima? Dubl kabinali mana. Ko'ringlar. Narx kelishiladi xullas. Yuk 1 tonna bemalol oladi akalar. Metani bor ekan, tenti bor. Tent taqib yursangiz ham bo'ladi. Endi tent ochmadim, lekin ko'rsatib qo'ysam ham bo'laveradi. Mana. Ta ko'rsatib qo'yilgan bu tentini aka. Ha. O'zi chorvaga ham moslagansizlar shekilda. Tagidagi rezinka ham aka? Aha. Poli. Poliga ham bor ekan tagida. Mana. Ko'ringlar. O'tirsizlar, mana nima tushib ketdi? Zakilashga. Zakilashga. Pul tushish kerakmi unda aka? Nima rasxod aka mashinada? Hech narsa aka, yo'q, gram yemaydi. Ha, yo'q rasxod yo'q. Yo'q. Bo'ldi. Nechi pul endi aka bu? 6.5. 6.5 ming, kami bor. Qanchaga qilib beramiz aka? Bo'lida qaroq qilib beting, oladigan odam sira chiqib bozor qilib. 6 ga qo'yishgan odamga sotasiz. Telefon nomeringiz? 90lik 306 8956 raqamiga chiqishaveradi. 1 tonna bemalol ko'taradi. Endi odamim bilan o'zi 2 tonnaga borib qoladi. Bir tonna bemalol. Chorvaga moslaganmiz bu. Oldin kerak, men pampers tozaganman. Ha, bo'ldi. Keyingi yuk ekanda. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishadi. Xo'p, yana bitta 10 to'ri bor, lekin bordlisi. Bu ham dubl kabinali akalar. Buni ham ko'ringlar, oldin ochib qo'ysak, jo'ta chaklari yaxshimi deymanda, ha? Mana ko'ringlar, qizib ketmaymi ish qilib? Yo'q, motor qilingan. Ha, motor qo'yilgan, ha? Borti 220 likdanmi bu? 220 ga qo'yilgan bort. Ha, 220 ekan. Mana. 5 konditsioner 69 talik bu ham. 69 talik. Mana. O'zingiz ishlatib yurgan. Zapaska. Mashina bexil holat. Uyaltirmaydi, ha? Mana. Bitanigacha bor ekan. Zadimos qanaqa aka? Zadimos. Yaxshimi? Zadimos ovozi yo'q. Mana. Kiyani bortini qo'yib yuborganmiz. Yo, orqadan turib turib Hyundai sotiladi, 6000 deb qo'ysam yomon ketsa kerak, ha? Bo'laveradi. Qashitda kraskasi bor. Qayerda? Bu yoqdami? Qisilgan joyi bor, qisqa bor. Ha. Urmaganmish qilib kelib. Kerak kesib olsin. Ha. Ishi nomiga yopilgan, qat'iy yopishadi bo'lsa kerak. Motorlar qilib qo'yilgan. Motor o'zi qilib qo'yilgan. O'zingiz nechta tonna bosyapsiz bunga aka? Yuklaganingiz yo'q. Ha, yuk yuklaganingiz yo'q. Ha. Nechi pul narxi aka? $7800. $7800, hurmatli obunachilar, qiziq qala qo'ng'iroq qilaverasizlar. Yakka balon, dubl kabinali. 1 tonna, 1.5 tonna yuk ko'taradi. Qayerdagi mashinasi? Japandik. Japandik. Nechi pul qilishdi bugun? Narxi yo'q. Birinchi bozormi bu? Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik? 566. 566. 32. 55. 55 raqamlariga chiqaverasizlar. Metanda qancha yuradi aka? 200 oshiqdi. 200 oshiqdi. 20-ku bu? Generalnidami siz? Rama butun aka, ha? Zadimos korobka motor xadovlari yaxshimi? Bo'ldi aka. Qo'ng'iroq qilishadi. Ha, o'zingiz tayyorlab chiqdingiz, ha? Mana oliyda qolar chiqaverasizlar. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Libero degani ekan mana. Ko'ringlar, akalar sotiladigan tayyor. Bu oldi inamarka, orqa nimasi bor ekanda? Jipda. Qani bitta ko'rayapti bo'lmasa jipda motorini. Motor. Bu qatta ochiladi endi bu aka. Teshigini ham topolmayapmiz u. Starexmi bu? Starex motor qo'yib qo'yibsiz. Metanga parapanga yuradi. Luboyga. Metani bor. Metani bor. Nima rasxod aka bunda?
motorida. Motor qaynamaydi, ha? Ikkitada nimasi bor ekan u, ha, ventilyator. Shu balon qo'yib olsa qo'yib olar ekan oldiga. Orqasi lekin normal ekan, aka, ko'ringlar. Elektrikli kojalari bor. Voy, bu zapaskalar qaytdi-ku, aka? Bu yangi balon u, boshqa mashinaga. Ha, boshqagami? Ha, ha, ha. Boshqaga ekan. Mana, ko'ringlar. Nima farqi yo'q, berib yuboradi. Pulini bersa, ha? Betani bor. Orqa balonlar yangi ekan, akalar, mana. Bu Hyundai uzunligi qancha, aka, bortdi? Hyundai da. 2.5 dan oshiq, ha? 270 mi? Bortni yasatganmisiz? Yo'q, zavodskoy bu. Ha, zavodskoy bortmi? Zavodskoy bort ekan, akalar, mana. So'raganlarga aloqaga chiqarasizlar, akalar, mana. Qayo? Konditsioner bormi? Yo'q, konditsioner yo'q. Yo'q, konditsioner. Xullas, mana shu holatda elektrikli paket bo'ldi. Motor rasxoti yo'q, hadovoylari yaxshi. Nech pul narxi, aka? 11000 dollar. Kami bor. Nech pul qilishdi bozor? 9.5 bermadingiz. 9.5 ga qo'shadimi? Nechta rasxat qiladi hozir metanda qancha yurasiz unda? 80 mingga Andrendan qo'qonga yetib boqdim. 200 km yurar ekanda. 200 dan oshib ko'ramiz. 65 talidan ikkita, ha? 100 talidan. A 100 talmi? Ha, bo'lmasa 250 atrofida bemalol yuradi ekan. 300 ga yaqin, ha, telefon nomeringiz? 98 lik. 306 11 18 qo'sh balon ekan, 2 tonna 2.5 tonna ko'taradi. Ayni perval endi, aka. Perval g'unchimchi mashina nima qilmaydi-yu? Bo'ldi, akalar, mana. Qiynalmaydi deng. Mana nomerda endi 1118, ha? Shu nomerga chiqarasizlar, akalar, mana. Qiziqqanlar bo'lsa. Xo'p, azobunachilar, 2005-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Libero degani va bu, aka. Hozir bortlisini, tentlisini ko'rsatdim, mana hozir bartovoy ham gurzovoy, ya'ni samosval qilingan, akalar. Bu zavodskoy, qo'l balo bas, akalar. Ko'rasizlar, bir boshdan tanishtirib o'tiramiz. Kamchilik bo'lsa telefon qilinglar egasiga. Elektr paket, chixollari, polilari bo'lgan. Koja orqasida joy borida mana. Konditsioner ishlaydimi? Ishlaydi konditsioner. Bu endi bu yerdan regulyovka qilsa kerak, menimcha, mana qo'shimcha nimalari ham bor ekan. 3 tonna to'kadi deyapti, lekin 3 tonna ko'taradi, aka. Mashina o'zi ko'taradi demoqchiman. Endi buni hozir bunga garantiya bor, qaranglar buni. Ramalar ham endi moslangan. O'zi 2.5 tonna desa, bizda 3 tonna bosiladi-yu. Dushkalarda ham. Ha, u siz zavodskoy emasmi? Mana. Ko'ringlar, akalar. 2.5 ga biru 20. Yeniga biru qancha, aka? 80. Yeniga biru 80, ha? Ha. 120. Balandligi, ha? Balandligi, uzunligi. Qanday ishlatingchi, bir bitta ko'rishchi buni? Shurib ko'taribmi? Ha, bitta ko'taringchi. Bu o'chirib yaqish kerakmi mashinani? Ha, o'chirib yoq. Avtomat bu? Yo'q. Mexanik ham, avtomat nima qilibdi? Ha. Kuzov konteyner ekanda, aka. Irg'i to'g'ri ekanda, lil bo'lmaydi, ha? Mana ko'ringlar, akalar. Bo'ldi, aka, ko'taravering. Nech pul so'rayapsiz, aka, buni? 11000 dollar baho aytyapsiz. Kami bor. Qancha qilishdi bozor? Hali bir savdo bo'lgan yo'q, narx bo'lgan yo'q, lekin kelishtirib berasiz oldiq odamga. Bo'ldi. Angrendiki. Motor qanaqa, aka? Nima motor? Toshinchi. Qo'shimcha konditsioner bilan. Yo'q, bu turbina. Turbina. Ammo uni ko'rib radiatorni ham qanday? Ha. Mashina ham o'zinikimi yurgan? O'zinikimi. 77000 yurgan ekan, akalar. Bo'ldi, kelishtirib berasiz ekanda. Motor, hadovoy, karobkalari yaxshi. Bunda muammo yo'q. Bo'lardi. Nomer aytdingizmi, telefon nomer? Hazir obunachilar qo'ng'iroq qilaverasizlar. Yengilroq 3.5 dan so'raganlarga mana mashina kerak. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Changang so'raganlarimizga tayyor tentlari bilan dubl kabinali changang tumankalarigacha bor ekan, ha? Toza mashina, ha? Balonlari ham yaxshimi? Motori ham o'chirmagan. 69 talimi? 69 talik motorda, akalar, poliga chixoli bor mana. Bez konditsionerligi. Tak.
Hamma yo'g'i yaxshi. Qancha yurgan bu? 132 mi yurgan, orqasini tonirovka qilib qo'ygan, poli tashalgan. Endi yuk odami bilan tashiyman. Bog'lariga, tog'lariga so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana. Mana shu mashinani ham ko'rishlaring mumkin. Orqa balon yangi ekan lekin, ha? Resor qo'shtirib yuborasizlar akalar, bitta zapaska qo'yib qo'yibdi. Zadimos qanaqa aka? Zadimoslar yaxshi mana. Mana. Bortzuligi 2 metr. 2 metrligida mana. Motor açılmagan, raskoti yo'q mashina. Hurmatli obunachilar, Olidoqon akalarimiz bo'lsa aloqaga chiqurasizlar. Qancha so'rayapsiz aka buni? 7800 dollar kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor 7000. 7000 atrofida narx qilishyapti. Bermadingiz, ha? Nech pul bo'lsa berib yuboramiz? Qancha bo'lsa? 7 teparoqda. Telefon nomeringiz? 93lik. 415. 1775 raqamiga chiqishuradi. Kelishilgan holatda sotamiz aka. Hech qanaqa kamchiligi yo'q. Bo'ldi aka. Feng so'ragan akalarimizga mana, hurmatli obunachilar, 2013-yilda ishlab chiqarilgani. Qolda blisovkalari. Bu qo'yilganmi aka bu? Zavodskoymi bu? Zavodskoy. Zavodskoy, ha? Mana, ko'ringlar. Kalpakni ham diskka qo'yibsiz buni aka, ha? Balon yaxshi ekan, ha? Elektropaket polni. Sudatchik akkumulyatorlar mana ko'rsatib turibdi akalar, ko'ringlar. Magnitofoni bor, BSK konditsioner ekan, ha? Qancha yurgan aka bu? 153 ming yurgan mana. Chexollari qoplab qo'yilgan, polilari bor albatta. Uzunligi qancha buni? 280 uzunligi mana. Ramasi o'ziniki. Kesilmagan. Svarka bo'lmagan. Metani bor. Bitta risol qo'shtirib olgan ekan-da aka. Radnoyda turibdi-kanda sizga. Tentga ruxsati bor akalar. Tent taqib yursangiz bo'ladi. Mana. Ko'ringlar. Mana holati. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar, narxini kelishda beradi. Bemalol 1.5 tonna o'rtacha hisobda olib ketaveradi. 1 tonna bas, 1.5 tonna. Endi 2 tonna bossangiz ham bo'ladi, endi uzoqroq bo'ladi umri, aka. Motor xadavoy karobka zadimos. Ovoz yo'q, hammasi toza. Hamma yo'q joyida. Olgandan keyin metan deb haydaveradi. Haydaveradi, rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Nech pul aka? 8.5 ming. 8.5. Nech pul qilishdi? 7000 ga bergan. 7000 dollarga berganingiz yo'q. 7 ga qo'shsa sotiladi. Zakmit tomonmi yo'q. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 698. 0049. Naqd pulga qanchaga berasiz naqd pulga? Nech pul chiqsa? Kelishamiz. 7 ga qo'shadimi? Ha. Qayerdagi bu o'zi? Bog'dod Samarqand. Bog'dod Samarqand bo'lardi aka.